Men bugun qayerga keldim, bilasizlarmi? Men kasalxonaga keldim. Kasalxonada nima bor? Konor bor kasalxonada. Konor, opa qanday? Yaxshimisiz? Tuzingmiz, charchash yo'qmi? Hozir yoningizga shunday o'tay. Yaxshimisiz? Charchash yo'qmi? Zerikib qolmayapsizmi? Te turing. Te te ye ye ye, nima ko'targanman? Yaqinlashmang menga. Ye, короче, Konor qadrligini aytib yuboring, yashidan turib. Ey opa, Konorni olib ketaman. O'tgan safar Konor qattiq jang qilgan, bo'yni sinib yotgandi kasalxonada. Bugun Konorni ko'rgani keldim endi. Olib ketaman men. Ye, ye opa, siz tugabsiz-ku siz. Yurishlar bejon. Nima bo'ldi? Kim, Konor urdimi? Чё-то mendan qo'rqishyapti hamma. Nima hamma? E, Konor! Ona Konor. Konor degan. Qoch! Qoch! Nima bu? Ye, hey! Kim bu? Ye, buja недовольный qarayapti menga чё-то hamma. Nima, nima uka? Konor ukajonim, nima qilyapsan? Joy, bo'yin tuziymi? Kim qarayapti bunga? Kim qarayapti? Qani, qani? Bo'yin, bo'yin, ya bo'yining ashunday ke, va bo'yining ketgan-ku. Senga hech kim bo'yningga gips ham qilishmagan-ku seni. Uyg'onmagansan ham, qara, ko'zing bir nuqtaga qarab qolibdi. Ey, kim qarayapti Konorga? Qon ketyapti, qon ketyapti. Doktor, doktor yoniga boray hozir. Doktor, nima qaramayapsiz? Siz, a? Siz nima qaramayapsiz? Men ko'z ko'rmi? Qoch, yo'qol. O'ralashma oyog'imni tagida. Manovi qon bo'ladi. Nima qaramayapsiz? Qarang, doktor, doktor, mana qarang, mana Konor bo'ladi. Mana shu yerda o'tiring, mana shu yerda, mana shu Konorga qarab. Sen meni hozir atrofimda yurdingmi sen, Maki? Qayerga qochyapsan? Qoch. Qoch, yo'limni to'sma, qoch. Yo'limni nima to'sasan sen, a? Uxla mana shu yerda. Qanisan? Qayerga qochyapsan, Maki? Seni uka kasal. O'pma. Nima o'pyapsan? Ha? Nima o'pyapsan? O'shasan. Men Konorni yoniga kelganman. Bilos Konorni yoniga kelganman. Kasofat. Sen qayerga qochyapsan, uka? Seni uka, men o'tkazib qo'yaman. Mana shu yerda o'tirasan. Uxla. Alla bo'l mana shu yerda. Tey o'tir. Ha? Qiladigan ish bormi? Nima, nima kerak? Pul kerakmi? Pul? Nima pul? Yana kerak. Лечение ngizga pul kerakmi seni? Olinglar. 300 dollar. Bo'ldi. Men bilan qo'l ko'tarib o'zicha katta ketmang bundan keyin. Qiz bolani urish yaxshi emas. Bu o'zi zo'rga turibsiz ekan. Bu hayotga zo'rga ilinib turibsiz. Qarang, qo'l singan, gavda ketgan, bo'yin вообще gapirmasa bo'ladi. Oyog'ingiz o'zi bir mayli, cho'loq bo'lib turib yana qo'l ko'tarasiz. Yo'qoling, naryoqda o'ynang.